Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsizlar. Men bugun guruchli taom tayyorladim, yangicha bir uslubda. Albatta sizlarga yoqadigan umiddaman. Videoyimni tomosha qilinglar. Bunga birinchi bo'lib bizning masalligimiz go'sht, piyoz, kartoshka, karam, sabzi va pomidor va ozgina makka jo'xori ketadi. Birinchi qaylamizni tayyorlab olamiz. O'simlik yog'idan ozgina quyib, qizdirib olib, bunga piyoz solamiz. Birinchi tillarangda qovurib olamiz buni. Endi sekin-asta go'shtimizni ham solib, qovuraveramiz. Kundalikda ovqat qilganingizda ovqatlar turi ko'p, lekin gohida o'ylanib qolasiz, nima ovqat tayyorlayotgan deb. Mana bu taomim albatta ro'zg'orbop, uyda bor narsadan tayyorladim. Hamma masalliqlar so'zsiz bo'laveradi, mazasini shirin qiladi albatta. Mana makka jo'xorini ham solib, har birini 10 minut 10 minutda masalliqlarimizni qovurib chiqamiz. O'rta olovda albatta. Endi bunga chiroyli rang berish uchun pomidorimizni solamiz. Ozgina tomat qo'shib yuborsalar ham bo'laveradi. Mana endi buni rangi kirish uchun ozgina qovuramiz. Mana qizarib, ranglar kirishni boshladi. Endi bunga ozgina suv quyib, dimlab qo'yamiz kartoshkalarimiz pishish uchun. Ungacha mana pishkingacha biz endi guruchli garnirimizni tayyorlab olamiz. Mana qaynashni boshlab qo'ygan suvimizga ozgina tuz solib, tabiga ko'ra guruchimizni solib va ozgina 100 gramcha o'simlik yog'idan quyib yuboramiz. Bunga tag yopmaslik uchun guruchimiz mana qaynashni boshladi. Guruchimiz xuddi oshdi singari, palovdi singari guruchimizni dimlab olamiz. Bu videomda maslahat tezlashtirib ko'rsatganman. Mana bunga ziravoram solib, ziramiz solib, xuddi oshni mazasini beradigan qilib dimlab qo'yamiz. Tekizlab atroflarini yig'ishtirib olib, endi o'rtasidan teshik hosil qilamiz. Havo chiqib turish uchun, suvlarni pari ko'tarilib ketish uchun. Mana endi buni dimlab qo'yamiz. Past olovda ozgina ichiga suv quyib yuboramiz. Tag yopmaslik uchun 15 minutga dimlab qo'yamiz. Mana guruchimiz ham pishib tayyor bo'ldi. O'rtacha me'yorda, ezilib ham ketmagan. Tagi ham olgani yo'q albatta. Mana buni piyolani yog'lab olib, mana chiroyli qolib chiqarib, guruchimizni birinchi sovib olib, atrofiga mana qaydalarimizni quyib chiqamiz. Xohlasanglar boshqacha uslubda tortishlaringiz mumkin dasturxonga. Lekin qaydasi bilan juda ham mazali bo'ldi. Ayniqsa dietadagi odamlarga ham yoqadigan mazali taom. Albatta tayyorlab ko'rishlaringizni maslahat beraman. Doim hammalaringni yuzlaringda kulgu, tabassum hech qachon arimasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar.